Salyut, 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 salyut do'stlar. Hammaga salom. Xo'p, bugungi videoyimizda sizlar bilan birga Assassin's Creed Unity'ning ikkinchi qismini chiqaramiz. Birinchi qismini streamda o'ynagandik. Afsuski, kelgan joyimizdan emas, sal nariroqdan davom ettiradigan bo'lib qoldik. Uncha ko'p emas, bitta yoki ikkita missiya o'tib ketdi. Streamdan keyin ozroq o'ynaldi. Xo'p, kelib qolgan joyimiz o'sha streamni tugatganimizdan keyingi joy. Mana bu Jenyani qamoqqa olarkan и biz qamoqdan qochib assassin bo'ldik. Bitta missiyasida borib, u joylarini videodan tashqari o'ynab qo'ydim, chunki o'yin juda qiziq ekan. Bo'lmasa, shu assassin bo'lib qolgan joyimizdan missiyalarni davom ettirishni boshlaymiz. Mana, kiyim oldik, kiyim. Mana, ko'rishlaring mumkin, assassinni kiyimini oldik и shu joydan davom ettiramiz. Bizga missiya bergan, ikkita missiya bergan, shularga borib missiyalarni davom ettirsak bo'ladi. Ketdik bo'lmasa. Voy, chiqay, tentak. Nima qilyapti bu endi? Havon ya tuva. Ha, mayli, баг bo'lib turadi. Katta katta shaharlarda ham kichik kichik ko'ngilsizliklar bo'lib turadi. Yo, teskarisi edim. Ketdik. Aha, Jenya, yaxshi ketding, Jenya. U ana, voy, tentak. Voy, bu nimaga tentak sakrayveradi? Давай. To'xtanglarchi, mana yerda problema bo'lyapti. Убейте, убейте deyapti. Ol, ol, ol. Voy, tentak. Kevka. Mauka. Aha, Mauka. Shunaqa bo'ladi birov bilan o'ynash. Qani, abiskat. Abiskat bu titkilash akalar. Pulini loy 1 funtda, atiga 1 funt chiqdi oldidan. Bo'lmabdi. Лекарство chiqdi как раз. Лекарство kerak edi. Mana bu toychoq. Qani, chiqingchi tezroq, missiyaga boraylikchi. Maymunday yosilar ekan o'zi ham binolarga. Aha. Давай, Jenya. Внимание, запретная зона. Menga farqi yo'q. Запрет. Mana yerda yana bitta missiya bor ekan, uni keyinga qoldiramiz. Voy, tentak. A, missiyamiz shu yerda ekan, to'xtanglar. Ana, Jenyani oldiga boraylik. Missiyamiz shu ekan. Men tentakka o'zi missiyani oldidan o'tib ketyapman. Keldik, Jenya. Nima deysan? Ay, tez-tez bo'lay. Что теперь? Endi nima? Жди Shu yerda kut. там, где тебе скажут. Ana yerda И не aytadi. болтай лишнего. Ko'p gapirma, deyapti. Жажду служить. Nimadir dedi-da. Закрыть. Nima qilishimiz kerak? Hop. Ketdi ana, sakrab. Endi bir savolda, bu belizm emasmikan bunaqa qilsa? Oy. Qoch, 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 qoch. Ko'r ekan bular. Ey, tushay, ahmoq. Bularni ko'zi ko'r ekan akalar. Xo'p. Неужто? Voy, bizni ko'rib qoldi. O, urushni o'rganib olibman-a. Kelish. E, ana u ko'rmadi. U ana endi ko'rdi, ahmoq. Nahotki qanchalik ko'r bo'lishi mumkin buni? Упустили. Ну ладно. Ana klinokni qani ishlatishdi? Ey, kelay, uka, ey. Какого? Bu ahmoq ekan-ku. Ko'rmadi. Kesamiz mana uni. Bu nima desanglar, bu yordamga chaqiradi, chalsa buni. Shuning uchun kesib qo'yamiz. Shang'illatsa, juda ko'p odam keladi. Тихо. Господин Гийом де Рюссель любезно согласился на наши Тихо, 40%. От безысходности. А священник? Он передумает. Ваш оптимизм заразителен. Мои люди Kal подготовят bo'sh ekan. груз. Подробности здесь. И To'lig'i чтоб без shu yerda. сюрпризов. Как всегда. Без syurprizlarsiz. И чтоб Har без doimgidek. сюрпризов. Осел. Да что? Oy oy oy. Сюда! Ana. Вот каналья, не Скелет. ходит в одиночку. Ну, Ассасины! Assassinlar. убивать надо, пока он не начал орать. Что мы тут делаем? Ведь Север Bu еще yerda nima жив. qilyapmiz Он deyapti. убил месье To'rt kun Д'Арсена. chiqdi. Успеем. Север Bo'lmabdi. не главное. Так, украть, Пока что. обыскать. Qayerda Идем. обыскать qilyapti? Совет ждет отчета. Следовать. Yuring, aka, qani. Нажмите F, чтобы кинуть бомба. Нажмите 4, чтобы выбрать дымовой не бомба. Xo'p, bo'ladi. Смотри, он Voy, qochish kerak ekan. Qoch! Он в спешке сбежал. Qoch, Jenya. Найду тебя и вы. Ha, hozir найду. Men urishayapman, bu qochish kerak ekan. Dirsillatmasdan qochish kerak ekan, men dirsillatayotibman. Voy, yana ko'rib qoldi. Urishsak nima qilar ekan? Давай, работай. Tush, tush, tush. Ketdik. Ha, o'zing qilasanmi? Bo'ldimi? O, ketdik, hay. Qo'chi, mana qarada. Bu tentak bo'lib qolganmi deyman, men borsam ketyapti. O, bu jenyalarnichi. Voy, qochish kerak. Qochish kerak. U dimni bekorga tashlamagan ekan. Думал сбежать. Voy. Xavotir olmaymiz, aptechka bor. Qoch, ahmoq. O, ahmoq. Uni quv, nega meni quvasan? O, nima meni qo'yapti faqat uchi. Borini quvalar. Nariga qani, Jenya? Mayli, biz bu yoqdan aylanib boramiz Jenyani oldiga endi. Дураку не откажешь в Bo'ldi, bo'ldi, ketamiz, akalar. Jamila. Пожалуйста. Uy, sezib qoladi hozir. Va, ha, sezmadi. Sakra. O, mani tentak urishayotibdi. Ana, biz keldik. Nima bo'lyapti? Патриоты. Прицепятся к кому угодно. Aha. Смотри, чтоб не заметили. Мы должны им помешать. Помешать. Не попасться Nimadir все равно. deyaptilar men. Фанатиков меньше не станет. Nima deyapti bilmadim, Всех lekin не to'g'ri спасешь, gapiryapti. щенок. Shuni yana щенок deydi bu ahmoq. O, брат, bizni oldimizga kelyapti. Xo'p, секрет. Эй, сюда! Реми нашел неподалеку тело месье Арпинона. Xo'p. Ему перерезали Nima горло. qilamiz endi? Keldik mana. Endi nima? Tepagami? Xo'p, tepada nima bor? Ketdik, Jenya. Like va подписка bosish esdan chiqmasin. Asosiysi, akalar, asosiysi. Yakshanba kuni mana shu hafta nasib bo'lsa stream bo'ladi. Qaysi o'yin o'ynashimiz sizlarga bog'liq. Telegram kanalga o'tib qo'yinglar. Telegram kanalda o'sha hamma ma'lumotlar to'lig'icha aytib o'tiladi. Лишь бы только тебя удар не Telegram хватил. Kanalni qayerdan topamiz desanglar, Telegram kanal описание da turibdi. Ay, описание da emas. O'sha kanal. Aa! Kanalimni. Bevositani qo'yib qo'yganman. Xo'p, kir oynadan. Ты сдохнешь, а я побегу дальше. Qochay. Sekin sekin. Jeniya. Biz qayerga ketyapmiz bo'lmasa, u mana cholni orqasidan yurib. Voy, sakrab yurishini qaranglar. Ey. Осторожней! Зашибешь кого-нибудь! Ehtiyot bo'l, kimnidir urib yuborasan, turtib yuborasan deyapti. Qara ya, har holda sendan yaxshi sakryapman, Jeniya. Opa! Ты сдохнешь, а я побегу дальше. Yo'q, ey. Nimadir dedi-da, ты сдохнешь dedi. Я предупреждал. Лишь бы только тебя удар не хватил. Opa! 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 Uy! Uy, akalar. A bular bilan ham urushamizmi biz? Opa! Yorib yubordik. Ketdik. Ko'rsatgan joyga borishimiz kerak. Katta. U suvda ham suza olar ekan akalar. Eng zo'r joyi. Молодец. Да как так можно? Yuzimda bu. Только нашли Севера, а теперь упустим. Ага. Потому что Nimadir deyapti. Hop, hop, hop. Hop, hop. Endi nima? Так, удерживайте, чтобы shift, чтобы плыть быстрее. Tezroq yurish uchun shift ushlab tur deyapti. Hop, hop, hop. И что дальше? Qani nimang bor seni? Навык. Ya, mayli, kerak. Keyin gaplashamiz ekan. Покажем записи тамплиеров Мирабо. Ага. Но он не станет ничего делать. Это не мы. Бей Похоже, своих. ты им недоволен. Лосера видела? На той неделе. Политики все такие. Кажется, ему зачем-то Он был нужен считает двор себя чудес. миротворцем. Да, но вчера он должен был вернуться. O, qayerga Желает ketding, ey? прекратить Chol. войну братства с Он редко. Ha, тамплиерами. bu yoqdan chiqish kerak ekan. Закончит революцию так, чтобы все были довольны. Qara ya, mo zinadan Собаками. chiqyapti-da, o'zi bu yerdan osilib chiqmayapti. Lekin Это boshqa joyga, плохо. любой joyga osilib yuradi, tentak. Это мечта безумца. Тамплиеры сейчас слабы как никогда. Bu yerda nima bazm bo'lyaptimi? Теперь таможня Франции может спать спокойно. Aha. Арпинон Короче, bu мертв. o'yin o'sha Fransiyada evolyutsiya bo'lgan davrlarni Шантажировать ko'rsatib bergan. знатных пленников мелковато для него. Ya'ni Что isyon. задумали тамплиеры? Если б не ваше проклятое перемирие, Aha. мы бы узнали. Он прав, Анаре. Мы Он заключали прав, мир с Туре. магистром де Лассером. Gapiryapti. Он мертв уже 2 года. O'lganiga Не знаю, 2 yil кто bo'ldi. возглавил орден, Bu но не missiyani сидит сложа boshidagini руки. aytyapti shekilli. Если б не упустили Севера, узнали бы больше. Там был Север. Там Я был знаю, что вы Свер. хотите сохранить мир. Но если покарать убийцу месье де Лассера, это нам зачтется, да? Sizlar dunyoni пожалуй. qanday qutqarishlaringizni men Но твоя bilaman deyapti. вендетта и серьезная стратегия — это разные вещи. Если Ага. хочет убивать тамплиеров, ради бога. Я научил его всему. Он Он готов. готов. U tayyor. Хорошо. Yaxshi. Ассасин, Вступаю к собору. ступай к собору Богоматери Aha. и отыщи там тамплиера Шарля Габриэля Hozir kimnidir Севера. borib dirsillatamiz-da, katta Выведай его ehtimol тайны, bilan. а когда закончишь, упокой его душу, согласно нашим догмам. Xo'p bo'ladi. Kimnidir dirsillatishni aytdi bizga, katta ehtimol bilan. Asosiy o'yinini o'zi ma'nosi shunaqada. Tarixlarda aytilishi bo'yicha asasinlar arablardan chiqqan, hashashin degan ma'noda deb o'qigan. Nimaga qaytib kelyapmiz biz? Deb o'qiganman. Yana bilmadim. Lekin qiziq menga ham. Hop, endi sekin chiqib ketamizda, kimnidir dirsillatamiz 100%. Привет, Арно. Yo'qoley. Ye. Ты где, Arno? Men ketyapman. Xo'p. Xo'p, xo'p. Xo'p, xo'p, xo'p. Yakshanba kuni stream esinglardan chiqmasin, Тут hammanglar кое-что для kiringlar. Bu yerda senga nimadir bor deydi. Ha, menga nimadir bor. Oh, oh, sakrash ancha zo'r ekan. O'yin juda zo'r. Menga yoqdi. Aha. Qo'shiqni qaranglar, akalar. Orqa fondagi qo'shiqni e'tibor beringlar-da. O'sha davrda eslatib turadigan qo'shiqlar bular. Aha, chiqamiz. Opa. Opa. Opa akalar, opa. Grafikani настройка qilishim kerak. Sal loyroq bo'lib turibdi. Endi noutbuk uchun bo'ladi. Asosiysi o'yinni ma'nosini maza qilib o'ynash. Hop, biz qayerqadir ketyapmiz. 305 metr qoyil akalar. Voy ahmoq. Hamma joydan sakiravermasa-da bu ham. Hop, hop. Keyin yana bir narsa. Kommentariyada keyingi safar qanday o'yinlarda o'ynashimni ham yozib qo'ysanglar, shunga qarab o'yinlarda ham o'ynaymiz. Ya'ni faqat Assassin yoki Counter emas, boshqa o'yinlarda ham yozsanglar, nasib ularni ham chiqarishga harakat qilamiz sizlar bilan birgalikda dirsillatib. Like'larni bosamiz, aktiv bo'lib turamiz. Nasib ko'proq videolar chiqishda davom etadi. Aytganday, biz Assassin bo'lganimizdan keyin bizga mana bu kiyimni almashtirish imkoniyati ham berilgan. Aytish esimdan chiqib ketibdi. Xo'p, mana yerdan hozir aytaman. Personazitsiya игра с друзьями. Bu yerda onlayn o'ynasa ham bo'lar ekan bu o'yinda. Tasavvur qilyapsizlarmi? Personalizatsiya, навык, mana снаряжениyadan оружие, снаряжение. Xo'p, qayerdandir edi? Mana активный навык, yo'q, bu yerdan emas ekan. Bizda orujalar ham bor ekan akalar. Xo'p. Uzrasizlar akalar, telefon bo'lib qoldi, uzrasizlar. Короче, bizga kiyimni almashtirish imkoniyati ham berilgan. Ko'pgina kiyimlar berilgan bizga. Sekinroq sakra. Men mana shu kiyimda o'zim bolani tuning qilib oldim. Bolani tuning qilsa ham bo'lar ekan. Xullas, shunday qilib bolani mana shu kiyimi menga yoqdi, to'g'risi. Yana kiyimlari bor ekan. Ular ham zo'r ekan, lekin bilmadim. Hop, unisiga 100 metr ekan, mana unga 80 nechadir qoldi. Shu yaqinroq ekan, shunga boramiz. Hozir kimnidir 100% dirsillatamizda, ko'nglim sezyapti-da. Bu yerda nima bo'lyapti? Bu ana boraylikcha bilamizda. Nima buncha haloylik qo'yilgan? Nima bo'lyapti bu yerda? Внимание, запретная зона. Mayli. Ogoh bo'ling, запретная zona, yopiq hudud deyapti. Hop. Qani bizning missiya? Hop, nimadir deyapti. Nagli tushib keldik-ku. Voy. Bu nima narsa? Vernuch, oling degani. Voy, birga bir kelish otishma. Qanday qilib olaman buni? Qanday nima qilaman buni ayt? Voy, bu aytmayapti-ku nima qilishdi. Vernuch o'ng deganligi qanday qilib olamiz savol. Voy, bo'lmabdi. Qanday qilib vernuch qilamiz uni? Qochinglar, o'tib ketay. Voy, bu mana Fransiyani bayrog'i. Sakrashi maymunday ekan-a buni. Narigisiga borib ko'rsak nima bo'lar ekan? Вернуть голову. A, kallani olib kelishimiz kerakmi? Vo, kimni kallasi u? To'xtanglar unda, mana yerdan boshlaylik. Xo'p, kallani olishga olamiz, lekin qanday qilib? Savol. Bilganlar javob bersin. A, понятно. Hop, bu yerdan tushdik. Endi nima? Qanaqa qilib sezdirmasdan olsak bo'ladi? Bo'ldi, bo'ldi, ey! Voy dod! Правосудие настигнет. Bo'ldi, biz qochishimiz kerak. Voy dod! Otmanglar, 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 bo'ldi, ketaman. Ketaman, otma! Ah! Ah, ammo. Endi tushundim qanday olishni. Sezdirmasdan olish kerak ekan, lekin qanday qilib sezdirmasdan olish mumkin? Uni iloji yo'q. Sezdirmasdan olishni. Tezroq yurishga. Bu yerda bilmam, qo'zg'olon bo'lyaptimi, odamlar yig'ilib olgan. Xalq nima xohlayapti? Hop, endi bu tarafdan borib ko'raylikchi. Sakrashimiz uchun bu yerda ham somon bormi? Bor ekan. Qanday qilib o'ldiramiz uni? Hop. Hop, qayerdan boramiz savol sizlarga? Ana ikkita jeniya turibdi. Hop, sezdirmasdan ularni ham dirsillatish kerak. Lekin ular ikki kishi-ku. Yo, yo, yo. Что? Странно. Черт! Не так. Qanday qilib sezyapti bular? Savol. Qochinglar, ey. Qanday qilib sezyapsizlar? Voy, pistolet bilan otma. Ol, ol, ol seni Voy. Qanday qilib olish mumkin? Tushuntiringlar shuni menga. Yo, menga tushuntiringlar shuni. Men qanday qilib olaman o'zi buni? Hamma joydan qarab o'tiribdi. A, to'xtanglar. Mana yerda ham bor edi-ya. Ikkitani birinchi dirsillatsak-chi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Sekin. Bo'ldi, menimcha bularni tushundim. Dirsillatib olish kerak sekin-sekin. Что-то здесь что-то происходит. Черт, я сделал положение. Hop, sekin. Sekin dirsillatish kerak ularni ham. Bilmasligi kerak. Lekin bu yerda juda ko'p joyda bosh bor. Ularni qanday qilib sezdirmasdan olish mumkin? Voy, shunisi endi yetmay turuvdi. Sekin. Aha. Necha kishi qoldi? Hop. Sekin kitiril bilan boramiz. Hop, olamiz. Tak, hop, bittasini oldik. Yaxshi. Hop, endi keyingisini olish kerak akalar. Uncha ajratamiz kerak. Seigneur, vous cherchez à voler quelqu'un? Yo'q, bu yerda hech kim yo'q. Avez-vous besoin d'aide? Перетрудился. Гоняй за тем. Hop, sekin dirsillatamiz. Bo'ldi. Faqat bir kishi ko'rdi. Bo'ldi, jim. Olmanoni. Yaxshi akalar, men tushunib oldim. Sekin-sekin dirsillatamiz. Ne tot mishok. Biz bitta narsani qidirayotgan ekanmiz hammasidan. Ne tot mishok. Xo'p, naryoqdagini ham ko'rish kerak. Hop. Yo, biz bu yerda yo'qmiz. Voy, ana ular kelyapti-yu. Hop. Bo'ldi, sekin. Hop. Hop, sekin qidiramiz. Получить. Shu yerdami? YouTube. Demak, ana shu joyda. Hammasini dirsillatib chiqdik akalar. Sekin-sekin bitta-bitta qilish kerak ekan. Hop, bu yerda ham yo'qmi? Shu yerda ekan. Hop, bittasini topdik. Endi nariyoqqa borish kerak, yana ikkitasini topish kerak. Ketdik akalar. Men o'zi tushundim nima qilishni. Sekin-sekin panika qilmasdan dirsillatish kerak ekan. Birinchi pistoletlilarni qoqish kerak, chunki ular keyin ot olmaydi, keyin qilichdagilarni o'zimiz dirsillatamiz. Xo'p. Tez-tez boramiz akalar, tez-tez. Внимание, запертный zona degan yozuv kerak bizga hozir. Menimcha chiqadi. Ana chiqdi. Xo'p, qani bizni olishimiz kerak bo'lgan narsalar. Qayoqqa borishimiz kerak biz? Vo, binoning ichida ekan. Xo'p. Yo, pastga. Ha? Bitiril. Hech kim yon berdi? Yo'q, bu yer kerak emas bizga. Voy, ahmoq. Sakiraverdi. Hop. Biz pastga tushishimiz kerak. Sekin. Voy, ko'r ekan bu. Voy, ko'r. Hop, получить. Bu yerda bo'lmaydi 100%. Chunki shu yerda ekan. Yaxshi, topdik. Xo'p. Endi naryoqdagisini tota. Mana uni ichida bo'lsa kerak. Qolgani uchinchisi. To'g'rimi? To'g'ri. Ana. Bo'ldi, missiya bajarildi. Ye baby. Endi bu yerdan sekin qochish kerak. Nima bu? Xo'p, endi qayoqqa? Endi ko'rsatilgan joyga akalar. Qayoqqa bo'lardi boshqa? Hop. 160 metr. Boyagi bratanning oldiga boramizmi endi? Opa! Sekin-sekin akalar. Hop, yugur. Yugur, Jenya, yugur. Ko'ryapsizlarmi? Qoqib yubordik akalar. Oy, sakrama bu yerdan. Sekin-sekin tush. O'zi joning kam, aptechka yo'q. Hop, tush, Jenya. O, eski Fransiyaning ko'chalarini qaranglar qanday bo'lgan. Vau. Vau deydigan darajada bo'lganda. Fransiya deganda xayollaringga birinchi nima keladi? Misol meni xayolimga Mbappe keladi. Mbappemidi? Ana shu keladi. Biz ko'rsatilgan joyga keldik. Qani zina? Kimni topishimiz kerak? Birinchi qavatda ekan. Uy! Sakrash shunday qo'rqitadi odamni. Hop, Mana keldik biz. Pasta. Xo'sh. Gapiring opa. Головы. Boshlar. Я сделаю маски и спасусь. Men maska tayyorlayman. Во что превратился мир? Maska tayyorlarkan. Bo'ldimi? Qo'qib yubordikmi? Ye, baby. Missiyani ham qo'qib yubordik akalar. Yorib qoqib tashladik. Xo'p. Endi nima? Endi bir ikkita sandiqlarni ochib qo'ysak, bizda missiya ko'paydi. To'ta, mana shuni dirsillatib ketamiz. Не убегай, я же хороший. Oy. Ha, sen хорошийsan sen. Opa. 2ga 1 erkak dishimi? 2ga 1 erkak dishimi? Ye, baby. Qo'nataveramiz akalar. Bu brat qolib ketdimi ne? O. Ular ham ko'rib qoldi bizni. Kevka, hammalaring bitta-bitta kelaveringlar. Hop, opa, och biqiniga sol. Opa, orqadan. Oho, Jenya orqadan hujum qilmoqchi. Mauka. Opa. Opa, bu ham orqadan kelmoqchi. Fransuzlar orqadan urar ekanda. Voy. Mauka. Aptechkamiz yo'q bizda. To'xtanglar, shu atrofda market bormi? Yo'q, bizga market kerak. Supermarket kerak bizga, supermarket. Kartadan ko'ramiz akalar supermarketni. Qani bizda supermarket mana yerda ekan. Bir boraylik-da shu yerga. Мне нужна ваша помощь. Bizga supermarket kerak akalar, aptechka olish kerak. Pul ko'p, puldan xavotir olmanglar. Hop. Tepadami? Pastda-ku. Voy, ahmoq. Pastga tush. Qani? Tepada ekan. Ya. Tepadami, pastdami? Tepada ekan. Hop, qani brat. Voy, topisham uncha qiyin, sal bir chiqib tursang bo'lmaydimi? Tak, bizga aptechka kerak. Восполнить все. Hammasini to'ldiramiz. Mana puldan muammo yo'q. Keyin aptechka uraveramiz. Bizda bilasizlar, yangi arjolar bor ekan. Personalizatsiya o'sha, короче, снаряжение. Снаряжениеdan оружие. Bu nima? Одножное оружие. Qilich akalar. Qilich sotib olamiz, yangi qilich. Ishkala tog'aman deganidan sotib olamiz hozir. Xo'p, qanday qilichlaring bor, Jenya? Ko'rsat. Ko'rsat, qimmatidan ko'rsat, pul ko'p. Xo'p, filni suyagidan yasalganlari yo'qmi bir? Oh, qimmat ekan-ku. 1000 funt. 1000 funtga dodaman deganidan bor ekan. Ya bular qimmat, lekin. Qimmat emas endi, tufta arujalar. Mana shu ham zo'r ekan, to'xta. Bu nima ekan? Bu akalar. Yo'q, bizga qilich qulay. Pistolet bor ekan. Ruja. Bu kerak emas. Rujasi levam. Bu ana. Bo'pti. Bizga bitta qilich kerak. Qilichni zo'ridan kerak. Уже bor ekan bular bizda. Unda sotib olamiz yangisidan boshqasidan. Xo'p. Qani bir qimmatlari? Yo, mayli. Так, снаряжение bor ekan. Снаряжение, цвет. Mana kiyimni o'zgartirsak bo'ladi mana shu yerdan. Xo'p, kostyum, полный komplekt. Mana bu zo'r akalar. Men o'zimnikidan ko'ra. Nadit akalar. Endi buni o'zgartirsak bo'ladi. Защита голова. Защита голова o'zi yaxshi turibdi. Защита груд akalar. Xo'p, bu ham yaxshi turibdi. Mana shu narsani o'zgartirishimiz kerak. Bunda o'zgartirib bo'lmaydimi nima? Bu tayyor kiyimda. Mana masala qayerda ekan? Tayyor kiyimni o'zgartirib bo'lmas ekan. Svetini hammi? Da, svetini ham. Unda mana shu turaversin. Zo'r akalar, zo'r. Mana tayyor kiyimni kiydi. Qora ekanda akalar, qora zo'r-ku, to'g'rimi? Sol menga qora rang yoqadi. Xo'p. Aha, soat bong uryapti. Xo'p. Soat bong uryapti akalar. Soat nechi bo'ldi? Aha. Yorvordik. Kiyimi ham zo'r turibdi, Jenya o'zingga yarashgan. Xo'p, akalar. Bo'lmasa mana shu yerda sekin tugatamiz. Ikkinchi qismda ham nasib bo'lsa 3-chi, 4-chi qismlari qancha like bo'lishiga qarab chiqaramiz. Nasib bo'lsa bu o'yinda davom etamiz. Hammaga поддержка uchun rahmat. Like, komment обязательно esdan chiqmasin akalar. Sizlar bilan Jaster TV bo'ldi. Hammangizga rahmat. Xayr.